Assalomu alaykum bolalar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar? Uzr, yangiliklar muxlislari. Demak, juda ko'p kishi yozgan ekan, nimaga reaksiya qilaylik desak, VMS'dan Taipanni battle trackiga deb ko'p kishi yozgan. Shunga reaksiya qilamiz. Qo'llaringdan kelsa, agar yurakda bo'lsa, bitta like. Har bir insonga kommentariy fikrimizni yozamiz. Va kommentariy yozayotganlar uchun nima degan? Ya'ni kommentariyada yozgan narsalar juda ko'p kishida aytayaptiki, ya'ni nimaga sen o'tmishdagi narsani kovlayapsan? O'zlaring yozyapsizlar. Shunga reaksiya qiling deyapti. O'tmishda qolganmi, o'tmishda qolmaganmi? Bular bir-biri bilan suyishganmi, pichoqlashganmi yoki problemasi rishat qilinganmi? Ijtimoiy tarmoqqa chiqqanmi? Muhokama bo'ladi polibon. Demak, bolalar, stream ham qilyapmiz, streamga ham o'tib qo'yinglar, uzr deb soqqaga. YouTube'da stream ham qilyapmiz har kechqurun. Demak, ko'ramiz, qani boshlaylikchi. Biz o'zimiz fikrimizni aytamiz, sizlar ham o'zlaringiz fikrlaringizni aytasizlar. Qaysi jihatdan qaysi ijodkor kuchliroq bo'lgan? Biz bu yerda baholab berayotganimiz yo'q, boshqa qilayotganimiz yo'q. Qarochi, zaybat qilmayin sizlarni ham, davay eshitaylik. Salom ber panikanga, seni kutib oladi better hep panikamga. Darcha tomon bu yana kimga aytmana jalbilimi Taipanga. Tanimadi yoki tanimadi mani battle mujassam bu tarunamda. Yana barinam yo'q uradi nimamga ishqi boz bu asbobga zo'r odamga. Shab yana beradi bu zavq ne'matni vosilimga. Mos kelmadi bu ta'limotli pasimga. Teng ko'rmadim bu ta'limotli bola birondan keyin yana bir karamot bo'ladi. Down harakating bola bir taniga qo'limda kalasaynadi kattaniga. Qara akriyatda bir dalaganda bo'lasa betadan bola italaga. Harakating bu nolga teng bola manodan yaroqsan bermi. Mama fora qadoqlasan hamma piyaring bu raundda kallaring qo'llasa yutasan zo'r ammo haqiqat gapirsa jimsan daraja moldi deb olojisan meni qo'llar bitansaga tushmayapman sizlarga ham shunday tuyuldimi yo'qmi sifat past sezildimi yo'qmi sizlarga kommentariyaga yozinglar bu menga respekt streamda bola fanat ko'tarishim bu mo'jiza yerlarda bu safar ham daraja qaytarib oladi orqasiga varaja sen raqib tenglamasan harcha kun o'tdim battle qarachangi burkangan taningga prosmotr ko'p boshlandi daji bu asbobim ko'rib betingga beraman prostoy porun sababi raqibim nastoyfa bu battle asli bozor yana egasi man uni san xaridorsan agarda man senga tovarimni sotmasan Taipan suvga bitta mardi ko'rsan battle atmosfera egasi man bola tingla buni hamma ko'rsin yana xaridorim ko'p battle demasida bu Taipan ulardan mutanosib bu battle bozorin negasi man san xaridor xaridor degan man bilasizlarmi agarda xaridor degan mavzu berilsa nima qilaman uzr aytdi xaridor yo'q deb battle track topshirardim chunki uzr aytdi battlega xaridor не только battle o'zi общий rep sohasida xaridor вообще kam bolalar yo'q 90% xaridor yo'q degani 10% talab yo'q sotib olaman yoki razvivatsiya qilsin yoki bir boshqa qilay deb даже muxlislar именно muxlislar reperlarni muxlislari ham mana qilishmaydi даже qilgan kumirini mehnatini qadriga yetishmaydi bizda shu uzrayap shu shunaqa joy bu hech xafa bo'yotish shart emas san agarda man senga tovarimni sotmasam Taipan suvga bitta mardi ko'rsan battle atmosfera egasiman bola tingla buni hamma ko'rsin yana xaridorim ko'p battle demasida bu Taipan ulardan mutanosib bu battle mana do'st dema qani fursat raqobatga mos kelmas bola xursand o'rga tamakil rostaman bo'lma xursand bu harakating besamar ey xaridorsan bu battle mana do'st dema qani fursat raqobatga mos kelmas bola xursand o'rga tamakil rostaman bo'lma xursand bu harakating besamar ey stop Taipan bola buron bo'ladi bye bye seni betingga tupurib atayin yasovmagan bolacha muaytay sarasta tippa cho'qqan sen yig'lamagan bola tizzani qoq ey rasta bu bad rapsan yig'lamagan bola tizzani qoq yaxshi yaxshi sen yasamagan yuzdan qopda paxtani bosadi ha har bitta raundda kimgadir bif lekin qutqarib qolar masofa har gal izlaganda raqib virtual negeroy tipa bolani ichida yashaydi xalq real hayotida oddiy ppsku sen bolada qizardi xanka xaridorsan bu battleda mani do'st dema qani fursat raqobatga mos Taipan deb juda ko'p kishi kommentariy yozgan Taipan bilan isterik battle bo'lishi kerak edi nimagadir isterik
trek topshirdi, Tayvan topshirmadi. Shu battle rosa kutgandim, lekin afsuski o'xshamadi. Kemas bola xursand o'rga tamakil rostaman. Bu ma xursand bu harakating besamar. Ey xaridor san bu battle mani dostaman. Qani fursat era qobatga mos kemas. Bola xursand o'rga tamakil rostaman. Bu ma xursand bu harakating besamar. Bo'ldimi? Gomez yangicha narsalar qilgan. Sal o'zgartirish kiritaman degan battle atmosferasiga harakat qisman erishganim. Endi Tayvanni eshitib ko'raylikchi. Lekin Jovski panchlar Gomezda yo'g'am deya olmayman, boram deya olmaymanda. Qani chiqqin bu battle-ga qay mudda ekan bir o'yaman. Playga tek keltir bak, playga tek keltir bak. Aha. Jamma bo'ldi, uz rapim bundan ham battar jamma bo'ldi, san o'ylaysan bitta asman deganlari ham barra o'ldi. Yetadi. Kim aldasin kerak, minor uchun turayapman hali, 100 foiz bu joyda aytib beraman, minor uchun turaveraman bu joyda. Ha. Bu joyda kimi kelsa kelsin, bo'xone. Ah, zombi. Bilaj, minorni nimaga qo'shgan? Tekida. Ya'ni bilamiz, Vimez minorni ijodini ham, o'zini ham hurmat qilishini bilaman. Battle-ga nima aloqasi bor edi? Lekin bilaj, pizdes bilaj. Suka bilaj. Ya o'raman desa intervyusida hamma xulosa chiqqansa to'pizim ustozinga qoil qolmadim san kabalatda gapizadimi biser battle mana bu zadimi diser MC mazom bi fanatizm juma nazarni tiranchasi ya o'raman deb ertakla to'qiysa xayr bistidi bo'lib yaqketib no hayotda nechniyim yaqki axlatsan norqada bram hiding sassiq qo'zingda bram hiding andoz olmasdan qadrosi yur gap qilmasdan orqada dos fakt uchun qiynaldi kotrosi numariketim turqidan dos fitna qilishdi o'sha streamda mana nomondan qalqib ko'miringa satanga fanat qilib qo'yishmi maqsad aslida san o'sha pulilinga harbiyda qatorinda yer bilan to'qnash harbiy. Ha, demak, Tayvan nomidan donat qilingan. Bolalar bitta narsani unutmanglar, donatda sizlar ham donat qilmoqchi bo'lsalar, любой odamdan ismini yozib donat qila olasizlar. Stream uchun. Tushunyapsizlarmi? Любой insonni ismini yozib, imonda qaysi profilda donat qilingani ko'rsatilmaydi. Demak, Tayvan nomidan donat qilishgan, o'zida aslida Tayvan donat qilmagan ekan. Men patronimni peshoninga o'qlashlashgan, deb aytib burtdalashga san valdiramatda varmaydalashma. Kechirokka qaytar qarzingni, saniki bo'lsa teng yarma prizni, faktlarni ko'p yig'ib berishdi deysan, demak jigarlaring bari krista. Yevoraman deb atilini tisal trik homisan formani kiysan, mog'zingga to'ldirib hayt qilsam, xana o'shani marza qilib yiysan. Mes, sanga mas face to face, sanga ajal desam, mana tezda ezda mana ves, isminga bos kres, darajang darajang bu surpes. Sana betta qalabini ko'rmadi hech kim, mana etta man betta formani hech kim, qor qilishdi sana tormadi kechigina sana betta tarafini olmaydi hech kim ya badar haqim battle'dan ko'rsatsam kaliton klatrin kabi yutsan da kliton tiling tortilmasin ichi o'yun valiton bo'z hayotgan qatorgan bo'lgan saharidon safdoshing emasman yo'q massonni fanati to'yist busan san kabilani zombi deb atashadi asbob sallaga poyst busan. Ya'ni bu minorda aytayotgan bo'lsa kerak. Minor masson emasligi necha marta aytib video qilib chiqqanman bolalar. Minor masson emas. Bu narsani men necha marta tushuntirdim. Endi qofiya uchun qilingan asnoy shu VMS'ga qaratilgan panchlar desak ham bo'ladi. Это Тайван. ORC. Flavor. Eplaganlaring faqatgina tratata murojaat qillaring endi tatatapata buni tilida katana chiqsa qinidan notar yerba qinidan vimes alqinidan shu bo'ladi san asli adashganing yordam berolmaydi jamiyat ulashganing keladi ketadi bo'landi bari qoladi faqat bitta nom murodi gapirib o'taman deb qo'yganing niyatdan ol to'ymisan yutqazib qo'yib bizni tashab lekin man zerikdim san kabi nesib tashab qizing orgazmda og'zinggacha hayz tashar shu raundni tutolmasang asbobingni kesib tashab tvar. Блядь, пиздец. To'g'ri, diktofon ikkalasi ham diktofonda qilingan deb o'ylayman. Kachisvas past, ну, so'z boyligi bor. Tik
yapa yengen shimardin Jagagini yop sanda bokra shimardi Sanda ke hudala na murdala Fyrgen paritamda beshi genda Yota kokrak shimardin Uzga kalamada okra besan Tolken ey tadam una bokra desan Teks bergen akanga otana betsan Timilda ginge amenda okra besan Trap gela san bete yok shokhin Khuda trap gela yok shabola yum shokhid Da khrap gela masu gura kotan ingen Da pratat minor akanga sighini botlarin Sana betalda matanamada mitara botamamu sanamada Aklingamas bola chabal san tomong yodaram sanamada Bumada inkoro zinkorbo bingo Kametana bata turpe shobam ya harido Demak, treklarni eshitdik bo'lar. To'g'ri bu eski battle ekan. Taypan bilan bo'lgan bu mesda. Bu mesda ham yaxshi qatorlar bor, ya'ni Taypanda lekin kuchliroq. Что бы nima uchun? Taypan asosiy buni gaplarini olib, o'ziga dalil qilib bergan. U bir birorta joyda lekin Taypanga aytilgan-ku, mana aytyapti-ku Taypan. Men danat qilib, meni muxlis qilib qo'yding minorga, lekin o'zasida Men danat qilmagandim, meni nomimda danat qildilaring degan bu fakt aytyapti. Balki bu narsani 100% to'liq bilmasmiz, balki bilarmiz, lekin bitta narsani bilib qo'yishimiz kerakki, bu yerda Taypanda so'z boyligi ozgina kuchliroq qilgan, panchlari kuchliroq, chin VMS'ga qaraganda. Chunki VMS'ga bo'ladigan informatsiyalar ko'proq bor internet tarmog'ida, ijtimoiy tarmoqlarda. To'g'rimi? Yaxshilab izchat qilib chiqqan. Abumiz Taypanga nisbatan moshni panchlarni balki qilmagandir. Bilmadim, lekin panch ko'proq Taypanga kuchliroq. Bilmadim bu battle'da kim yutgan, kim yutqazgan. Bunisini bilmayman-ku, lekin Taypan kuchliroq narsa qilgan Abumizga qarab. Siz nima deb o'ylaysiz? Fikringizni siz ham yozib qoldiring. Taypan realni bu yerda kuchliroq narsa qilgan. Keyin ko'p kishi aytgandi, Abumizni bitta videosini ham aytgandi. Uni ham keyin reaksiya qilamiz. Yozgan ekansizlar, kommentariyaga yozinglar, qaysi qo'shiqqa biz reaksiya qilishimiz kerak. Imindan. Bundan keyin bolalar bitta hujjatli film tayyorlayapmiz. Hujjatli filmni ham kutib qolinglar. Kim haqidaligini obloshka chiqaringki, bilasizlar, uzrab yangiliklarda qo'linglar bolalar, like, podpisasi bo'lishni unutmanglar.